Mana men language ochdim. O'zbekiston FC mana rasmi. Faqatgina men hozircha onlaynman. Bemalol yozib, ularni ularni ulaninglar. Birga bir o'ynab ko'ramiz. Kim o'ynamoqchi bo'lsa. Keyin ba'zi odamlar meni akkauntimga do'stlikcha tashlayapti. Agar obuna bo'lishgan bo'lsa, obuna bo'ldim deb yozsin. Kim obuna bo'lganini menga rasmga, ya'ni skrinshot qilib tashlasa, o'sha bilan birga bir o'ynab ko'ramiz. Va hisobni men o'zim rasmga olib tashlayman. Aytgancha, Telegram guruhi ham ochdim. FC Mobile deb yozilgan. Bemalol yozib ulanish mumkin. Guruh emas, kanal. Hamma uchun ochiq.